Assalomu alaykum aziz vatandoshlarimiz. Barchalar Allohim o'zini baytiga chaqirsin. Chiroyli borib mana ma'ludiy oylarda chiroyli borib ma'lud shariflar turkiy, arab o'qib chiroyli bo'lib ibodatlar qilib kelinglar Allohim sizlarni hammani chaqirsin. Har kim namozimizda duo qilamiz. Ey Robbim shu musulmon bandalaringni hammalarini Allohim o'zini baytining duo qilsa chaqir. Payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlarini Allohim ziyorat qilib tirikligida Allohim yaxshi amallar qilib olishlarini nasib qilsin deb har kuni Xudodan chaqirsin deb so'raymiz. Mana azizlarim, mana 850 dollardan qilib paketlar qilib mana ancha mana odamlarimiz xursand bo'lib mana nimalar yozyapti, rahmat qilib shukronalar yozyapti. Buni ko'rib ko'zlarimiz namlanib, xursandchiligimizdan endi. Shunday. Ko'nglimiz yana ham yumshab, yana ham bir xizmatlar bundan ham ziyoda qilish uchun harakatlar qilyapmiz. Ba'zi odamlar bu hozir tog'on mehmonxonasi nima deb turib, mehmonxonami qolsam uzoq debdi-da endi. Nima hadali? Uzoq deb oldi, meni klientlarim o'ziga olib ketayotganlar ham bo'layotgandi. Shunda hozir men ham shu haqida eshitganim boshlig'i bitta savolmoq olsam, xo'p, siz keyin nom etsak. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, dindoshlar. Bugun sizlar bilan do'stlar Ali Uskanlar, Yunukir Muhammad Ali sizlar uchun navbatdagi do'stlar foyda video ko'rishib turibmiz. Ya'ni Hoji tog'amning firmalari bor do'stlar, Shukrona firmasi. 2024-yilda sentyabr hamda oktyabr oylari uchun yurtdoshlarimiz umra ziyoratlarini amalga oshirib kelish narx-navolari nechi bo'lyapti? Ukam degan yurtdoshlar uchun do'stlar bugun kichkinagina video rolik tayyorlaymiz. Hoji tog'amlar do'stlar, to'g'ri hozir o'tirgan joylaring mashina bozori do'stlar deyishlari mumkin, lekin yurtdoshlarga sizlar uchun sirroshni xarab bilan chiqyapmiz do'stlar. Hoji tog'am narx-navoda yana ham skipga qilib yubordi do'stlar. Keyin Hoji tog'am haqida ozgina to'g'ri gaplar yuritgan, yolg'on gaplar do'stlar, ya'ni Hoji tog'am ozgina qoralashmoqchi bo'lyapti ekan. Shuning uchun Hoji tog'am bilan gap kelishgan holatda ozgina do'stlar bo'layotgan gap so'zlar, yolg'on gap so'zlarga oydinlik kiritib o'tmoqchimiz. Sa Hoji tog'am. Do'stlar, bugun sizlarga 14 kunlik paket umra ziyorati do'stlar, Toshkentdan prime reys Madinaga do'stlar reyslari gaplashamiz hamda bu oyimizning qaysi chislariga reyslarimiz bor. Shular haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz do'stlar. Yoshlari chegaralanganmi, chegaralanmaganmi do'stlar, shular haqida ham ma'lumotlar bo'lib o'tadi. Keyin do'stlar, bir qancha savollar tayyorlab kelganman, Hoji tog'amga berib o'taman. Hoji tog'am o'zi chiroq qilib do'stlar yoritib beradi. Hoji tog'am bitta video monolog nimani ochib bersangiz, telefoningiz men reyslarni gapirib berib aytib bermoqchi edim yurtdoshlarga. Do'stlar, Hoji tog'amda har 5 kunda reysingiz bor. To'g'ri aytayapman menimcha. Har haftada. Har haftada do'stlar reyslari bor. Bitta reyslarni boshda aytib o'tmoqchiman. 16-sentyabrda do'stlar Toshkent Jidda prime reys bagajli 20 kilo do'stlar, bagaj sumkasi yuki bilan birgalikda 16-sentyabr kuniga do'stlar, 20-sentyabrga Namangan Jidda prime reys. Namangan voydan ham o'sha reyslar bormi? Namanganda. Yo'q, eskidan bor. Gap yo'q do'stlar, Namangandan ham reyslar bor ekan. Men o'ylarim faqat Toshkentda bo'lardim. Endi Namangandan ham bor. Namangan, Samarqand, Samarqand, Farg'ona, Namangan, barcha joydan bor. Toshkent. To'rtta viloyatdan reyslarimiz bor do'stlar. Ko'p turganlardek, keyingisi jigarlar, yana qufrani qoldi ochdimi? Parolingizni ko'rib oling. O'zi menda turadi. Ha, bo'ldi. Do'stlar, keyingi reysimiz 20-sentyabrga Namangan Jidda prime reysimiz bor, 20 kiloli bagajli. 23-sentyabrga do'stlar Toshkent Madina prime reysimiz bor, 20 kiloli bagajli do'stlar, bunisi ham. 23-sentyabrga Toshkent Jidda, buni aytib o'tdim. 23-sentyabr hamda 30-sentyabrlarga Namangan Jidda prime reys 20 kiloli do'stlar bagajli reyslarimiz bor ekan. Va yana navbatdagisi 27-sentyabrga Toshkent Jidda prime reyslar bor ekan do'stlar, 20 kiloli bagajli bilan hamda 30-sentyabrga Toshkent Jidda prime reyslarga do'stlar Hoji tog'amizni joylari bor, paketlari bor. O'sha gap do'stlar, eng arzon paket ko'p joylarda do'stlar narx-navosini ko'rsatadi, Hoji tog'amda eng arzonlaridan biri do'stlar 850 dollardan odam boshiga Hoji tog'am reyslari narx-navosi belgilangan. Ha, Hoji tog'am. Bu Abu Dabi bilan ketadiganlar. Bunisi paketimiz bular. Bular lyuks paketda bo'ldi. Paketlar, bular bagaji ham bor, ham reys. Yaxshi. Shuni haqida oydinlik kiritib qo'ysak-da. Ha, albatta. Endi shu haqida gapirsangiz, bular lyuks paketlar. Mana hozir ukamiz Muhammad Ali gapirgan so'zlari lyuks paketlarimiz bilan hammasi. Nima hali arzon paketimiz bor-ku? Standart. Standart paketimiz u nimada? U ham lyuks paket. Aha. Standart yo'q bizda. Faqatda bagajni yo'q qilib turib, bagajni puliga hop 100 dollar turgan. Mehmonamiz yaqin qilib, ash mehmonga qo'yyapti. Ha, tushundim. Demak,
Orzo reis faqat bagajsiz. Bagajsiz, ha. Faqat rushnoyi bor, kiyim kechiga olgan. Ha, 10 kilo. 10 kilo rushnoyi bor. Gap yo'q, do'stlar, mana gap nimada? Ko'p turgan. Arzonimizni ham Dubayda nimasini ham qo'yganmiz, sayohatini ham. Sayohati ham bor. Ha, sayohatga chiqyapman, rahmatlar aytishadi. Ko'rib, qaytib u yerga kim boradi dedi. Ha, demak Dubayga qo'nishadi. Abu Dabiga borgandan keyin sayohat ham qildiramiz. Abu Dabi sayohati bor. Gap yo'q. Do'stlar, Abu Dabi orqali ketasizlar ekan Madinaga, sayohati bor ekan Abu Dabida, do'stlar. Arzon paket, ya'ni 850 dollarlik paket, do'stlar. Aslida do'stlar, u ham ana shu lyuks paketdan, faqat shu bagaj yo'q, xolos 20 kilo. Mehmonxona sharoiti, o'sha tuni oshdi. Mehmonxona sharoiti, do'stlar, ovqatlari, sayohatlari barchasi u paketimizda, do'stlar, mujassam. Albatta, hammasi lyuks. Aha. Standart, ala ekan emas. Hammasi komfort paket. Faqat farqi bagaj bilan reys. Tushunali. Sheriz Abu Dabi yoki priyama ketadi. Masalan, ikkalasi farqi bor. Yaxshi. Narxi shu. Oshto yana savolim bor degandim boya. Oxirgi reysingizda 50 ta odamni yurtdoshlarimiz jo'natdingiz. Arzon paketingizda 50 ta yurtdoshlarimizni aeroportga borib jo'natdingiz Toshkentdan. Qaysi kuni ketdi mana shu reysingiz? 10-kuni. 10 sentyabr kuni chiqarib yubordingiz. 50 odam ketdi. Ash qaysi paketingizdan ketdi endi o'sha odamlar? Ashi arzon paket. Arzon paketdan 850 dollarlik paketingizdan ketdi. Tushunali do'stlar, ana sizlarga oxirgi reyslarni ham aytib o'tdim. Haligina lyuks paketimizdan 900 ta odam bo'ldi. Ha. Chunki qimmatroq paketdan 900 ta bo'ldi. Juda ko'pchilik hozir aytayapti, endi haqiqatda hammasi Xitoy tovar, mana o'zi ham borganlar ham biladi mana. Aha. Hamma yoqda tovar, Jahon bozori turibdi. Ulardan 2 barobar arzon. Tushunarli. Xurmo oladi, zamzam suv oladi. Tushunarli. Biz zamzam suvni o'zimiz bersak, 5 kilo xurmo olsa yetadi-da. Tushunarli. Xo'shtog'a borgandan keyin sovg'a salomlar beriladigan firma tomonidan, firmangiz tomonidan. Borgan u yerda nimada beramiz? Aeroportda. Aeroportda berasiz. Qaychida nima beriladi? Qur'on. Zamzam suv beriladi. Zamzam suv. Qur'on kitob berilyapti. Qur'on kitob beramiz. Sababi Qur'on kitob aytganingizda, buni manasini ham aytib ber, Qur'on kitobni misol bular berganidan keyin bo'lmasa o'zlari savol qilib oladi, yerdan olib yerga qo'yadi, sudrab keladi, boshqa qiladi. Bu gunoh kabi o'tadi, gunoh bo'ladi. Domlalardan so'rasa mana aytadi. Bu Qur'on kitob olishim kerak edi, olmayapman deganlar ehtiyot bo'lgan afzal. Hech qachon Qur'on kitobni mana qilmaydi, balab kelmaydi. Shunday, shunday. Qur'on kitobni kindikni pastga mana ko'tarib yursangiz gunohkor bo'lasiz. Bu unaqa aziz narsani, aziz kitobni hech qachon kindikni pastga turib bo'lmaydi, uyda ham tahchada turish kerak. Sayohatlarimiz mavjudmi u yoqda? Ha, sayohatlarimiz. Ayollarga olib borasiz yurtdoshlarni. Sayohatlarimiz mana nima Uhud tog'iga olib boramiz, Xurmozorga olib boramiz. Xo'p, undan keyin Boqiy qabristoniga olib kiramiz, sayohatimiz. Xo'p, 3 ta joyga. G'arazalarga olib kiramiz. Undan tashqari Makka mukarramaga o'tgandan keyin ana shu Muzdalifasi Arofat tog'i bor, undan tashqari Rojihi masjidda ehson qilamiz. Tasvironlar yozog'i mehmon qilamiz odamlarni. Qizil dengizga olib boramiz. Bizniki Qizil dengizda standart paketlarda Qizil dengiz ham yo'q. Bizda bor. Eng asosiysi mehmonxonamiz bor-ku, aytaman 500-600 metr chiqmaydi. Demak, hozir arzon paket, arzon paketingizda ham Qizil dengiz sayohati bor. Arzon paketimizda ham bor ashu. Lekin prosto paket yo'q bizda. Tushunarli. Hamma farqi faqat shu jigarlar, bitta akalarim bagaj yo'q, xolos. Bagaj ko'pchilik endi siz gapingiz bo'lib boshlaga orqamizdan gapiryapti ekan, do'stishmalar degandingiz. Menimcha gap ana shunda bo'lsa kerak, ya'ni ana shu bagajsiz bo'lyapti paket. Ana shuni ko'pchilik yolg'on bo'lyapti deyishlari mumkin. Do'stlar, yolg'on emas, bagajchi yo'q bu paketda do'stlar. Arzon paketda bagajsiz paket bo'ladi, faqat rushnoy ana shu kiyimlar uchun 10 kilo bo'ladi menimcha, 10 kilolik. Lekin ketishda bagaj 100 dollar ekan. Mana aeroportga kirib libodan so'rasan, 100 dollar dedi bagajga. Chamadoni dagi materiallar shu ustoshlar chiqsa 5 kilo chiqyapti. Aha. A qaytishni olaman deydigan bo'lsa 25 dollar. Ha. Qaytish 25 dollar bo'lsa 10 kilo kelsin, 2 kilo oradi. Tushunarli. Xo'shto, keling endi nimaga qaytsak, Madinaga qaytaylik. Yurtdoshlarimiz Madinaga borishdilar, qo'nishdi. Xo'p, necha kun Madinada bo'lishadi, necha kun Makkada bo'lishadi? 3 kun Madina Munavvarada bo'linadi. 3 kun. Ha. 11 kun Makkada ham ko'ramadi, xudo xolasa. Madinada mehmonxonalarimiz bor. Ha, mehmonxonalarimiz yaqin joyda. Necha kishilik endi xo'shto'g'i? Mehmon 4 kishilik, 5 kishilik. 4 kishilik. Ali us kanalidan chiqdik, biz oila deymiz. Mehmonxona faqat meni oilam uchun. Men umr yo'ldoshim, farzandlarim uchun, farzandlarimni olib bormoqchiman. Bitta xona gaplashsak bo'ladimi? Kelishilgan holatda gaplashsak bo'ladimi? Bo'ladi. Gap yo'q. Oila turaman deb, masalan, oila 2 kishi bo'lsa ham, xo'p, 4 kishilik joyda 2 kishilikka qo'linadi. Lekin to'lov bo'ladi. To'lov bo'ladi. Alohida. Bu haqida ham o'tgan safar aytganingiz, to'lov bo'lsa to'lov bo'ladi. 4 kishilik o'rinda 2 kishi sotib olsa, o'sha nimasi to'lov bo'ladi. To'lov bo'ladi. Muhimi oilaviy turadi o'zi yolg'iz. Endi eng asosiysi Muhammad Ali
Mahmudjon ukamizni safarga chiqarib olyapman. Xabarim bor. Mahmudjon kanalini do'stlar, admini do'stlar, Mahmudjon yaqinda Xoshtog'on firmasi orqali safarga chiqib ketyapti do'stlar. 17-sentyabr adashmasam. Xohlasa 17 yo 16 yo 18. Xullas, mana shu 3 kun ichida chiqib ketadi. Mana shu yaqin kunlarda chiqib ketadi. Yaqin kunlarda chiqib ketadi. Inshaalloh do'stlar. Endi safarlari bexatar bo'lsin avvalo do'stlar. Do'stlar, yana bitta narsa aytib qo'yib, Xoshtog'on aytayotgan barcha ma'lumotlar do'stlar, jonli ko'raman deyayotganlar jigarlar, ya'ni aytilayotgan ma'lumotlarni ochiqchasiga yoritib beradigan kanal do'stlar Mahmudjon borib shart-sharoitlar do'stlar sizlar uchun ko'rsatib beradi. Ishonmaganlar uchun aytib qo'yibmanda bir qator. O'zi maqsadimiz shu, mana mashu ko'ram, mana butun elimiz, yurtimiz taniydi, boshqalardan taniydi. Haqiqiy, masalan, biz mehmonxonamiz yaqinligini, masofasini, mehmonlarga xizmat qilgan domlalarimiz yoki bo'lmasa ovqatlarimizni, taomlarimizni, hammasini, xizmatlarimizni yoritib ko'rsatib beradi. Mana endi xalq meni kim nima desa ham, hop, o'zi Xudoim ko'rsatib turibdi-ku. Ekranda ko'rib turibdi hayotni. Shuni ko'rsatgan ukamiz Xudo xolasa, Xudo xolasa. Demak, do'stlar, Mahmudjon bilan birgalikda safarga birga ketib qolish niyatida bo'lganlar ham, demak, 16-17, 18 sentyabrda bo'lsa bo'ladigan reysimizga ugib qo'yinglar birgalikda. Yo'q, to'ldi. To'ldi o'sha. To'lgan hozir. Hozir qaysi kunga bo'sh joy bor? Bo'shamiz endi 21 ga ham to'lib qoldi. 25 larda atrofida bor endi. 25 sentyabrga bor joyimiz. Ha, hozir hammasi to'lib bo'lgan. Tushunali do'stlar. Men nechtasiga aytdim, "Voy, men ukamni bilan ketib qolinglar" deyapti. Masalan, uni maqrishman, o'zi to'g'risini aytsam, voy xatoman. To'ldir. Hozir 27 ham to'lib bo'lgan. Tushunali. 5-6 joyimiz qolgan. Ko'proq qayerdan olyapti odamlar paketingizni? Arzon paketlar. Voyxadan. Voyxadan, chunki YouTube Tojikiston. Aha, Tojikistondan. Voyxa, Mahmudjonni yaxshi ko'radigan voyxa degan. Tushunali. Hammasi aytadi, "Mahmudjon ukamni ko'rib sizga chiqyapti" deyadilar. Duo qilinglar deyman, nima deyman. Gapi birgalikda borib. Ha, Xudo xolasa, mashu ham Alloh nasibsa borib chiroyli qilib haqiqatni yoritib keladi Alloh nasibi. Mana o'zi aytdi, tog'a dedi, men sizga haqiqat yoritib beraman, rahmat. Mana bir og'iz gapimga yo'q demasdan ketyapti, shuning uchun xursand bo'ldim. Oilasi bilan baxtli bo'lsin, farzandlaridan qorilar chiqsin, qoriyalar chiqsin. Tushunarli. Biz endi duo qilamiz, xolos, boshqa narsaga aramaymiz, Xudo xolam. Gap yo'q. Bandan mashu xalqimizga ham shu maqsad bu yerda manfaat emas, to'g'risi manfaat bo'lsa mana 900 ham tashib 1200 ham olib ketyapti odamlar. Shunday xabarim bor. Asha borganda ash tovom, asha yemog'i ham shu, yotog'i ham shu. Bir xil vaziyat, bir xil holat. Faqat biznikini mehmonxonasi. Odamlar tushunib, to'g'ri tushunish kerak. Mehmonxona yaqin bo'lsa, Allohu akbar deganda masjidga sekin chiqib borib, 5 mahal namoziga chiqib, unaqa baxt har kimga emas-da. Shuning uchun 200 metr mehmonxonalarimiz 500 metrdan o'tadi. 500 desang yolg'on chop bo'laman. 600 ga yetmaydi. 600 ga yetmaydi. Gap yo'q do'stlar. Emar mana nomlarni biladigan bo'lsa mana aytib beraman. Ajiyat ko'chasi, Emar mehmonxonasi. Gap yo'q. Ana shu soat orqa tomonida edi. Orqasi hech qancha emas. Sangan yo'q. Hozir qaysi kunimizga reys bor endi shunda Xoshtog'on? Endi Xudo xolasa hozir siz aytib bergan lyuks paketlarimiz bor mana hammasi. Lyuks paketlar bor. Ha. Mana bu umri ham reyslarimiz bor. 15 deb aytdim, premyer reysga 15 sentyabr dedimmi? 16 mi? Islom, ko'p reysimiz ko'p bu. Ha, do'stlar, xullas, har bir haftada reyslari bor. Hozir mana shu do'stlar ko'rib turgan videolarni, ana shu kundan do'stlar telefon qilib so'rab ko'rasizlar. Akalar har 5 kunda, har 6 kunda Xushkirona firmasida, Xoshtog'on firmasida do'stlar reyslar bo'ladi. Lyuks paketlari ham bor do'stlar, arzon paketlari ham bor do'stlar. Ana shu lyuks paketingizning narxi nechpul Xoshtog'i? Uni endi 1050, hammaniki ana. 1050 dollarmi? Hammaniki bilan bir xil. Hammaniki bilan bir xil, oshcha emas. Lekin tushib beraman. Tushib beraman. Arzonat beraman. Men aytayapman-ku, kechagi safar bitopamizni bu deydi. Foydasi chiqarib yubordim. Masalan, endi masalan xizmatgan odam bir manfaati uchun xizmat qilamiz, endi shunday shunday. Tirichiligimiz bor, yo'l kiramiz bor, mehnatimiz bor, oilamiz bor. Endi hamma ham o'zgagina daromad qilib soladi. Shunday. Endi bizga manaqa kerak emas-da. To'yishaloq qo'l og'iz yetib qolish kerak emas-da bizga. Bozorim bor, mana bozor tirichiligim bor, mana shu yerdagi so'z yetadi. Qo'limdan kelganda yaxshilik qanaqa nima yaxshilik qilsam bo'lar ekan deb juda ko'p narsalarni qildim. Qilib yaxshilik qilaman, yomon bo'lib qola olasan odam. Ashing endi hozir qo'yman, o'ylanib turatdim shu Allohni baytiga duo qilgan odamlar jo'natsam. Duolaman. Hozir shunaqa xursandman men. Hozir mana qo'yib beraman, siz qo'yib beraman. Rahmatlar ayati yig'ilib duo qilishyapti. Bitta qo'yib bering endi. Qo'yib bersam bo'ladimi? 5 ta, 4 ta qarindosh urushchilar mana mana qarating. Assalomu alaykum. Marhamat. Biroq xonim. Umras saf. Shino. Assalomu alaykum. Zapsi qo'ying. Assalomu
rahmatullohi va barakotuhu. Umraz safaridagi elli boshlarimiz eshitdilar, alhamdulillah, juda ham minnatdormiz. Behisob shukr, katta rahmat sizlarga, hammasi uchun rahmat. Qalblaringizda nimaiki maqsadlaringiz bo'lsa, Alloh niyatlaringizni amalga oshirsin. Bizdan qaytmasa, Allohdan qaytsin. Hamisha islom yo'lida javlon urib xizmat qilib yuringlar. Bizda qonaxonlarda, qizlarda, ayollarda, otaxonlarda, akaxonlarda hoji qildirish sizlarga nasib ro'zi aylasin. Alhamdulillah, Alloh rozi bo'lsin. Men hayajondan gapirolmayapman, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Shukrona Ravendagi insonlarga ketdi. Arzon paketga ketdim endi bu opalar ham. Arzon paketga. Mana endi ko'ryapsizmi? Mana manasi gap deyapti siz. Qanaqa bo'lyapti? Jimiyatlarim jimirayapti hozir, mana qarang. Bu har kimga ham emasda, odamlar har xil tushunadi bu narsani. Masalan, siz ko'zingiz yosh keladi, yig'lasa o'xshatdi dedi. Shunaqa zamonga kelib qoldik, ajoyib odamlar ko'zingizga yosh olsangiz bir o'xshatyapti dedi, to'g'ri qildim. Qarang, qalb har xilda odamning qalbi shunaqa ekan. Mana mana shuni bitta eshitib ko'zingiz bo'yi yoshlanib ketdi. Ko'zlarim yoshlarimni artib o'tirsam bittasi kelib nima qilyapsiz og'a dedi, men qo'yib berdim. Ko'rsa shunga ham yig'laysizmi deyapti. Astag'firulloh. Ular qarang, Madina, men maydaman, ha? Ular Madina Munavvaradan payg'ambarimizni qabrlarini ziyorat qilib, ashinglarda ibodat qilib, menga rahmat aytdi, men qanaqa qilib ko'zga yosh kelmaydi. Har kimga ham masakanda bu. Tushundim, tushundim. Ashinga aytaman, mana bu qarang, xursandchilik, xursand bo'lasizda, olib borgan odami sizga duo qilsa. Xursand bo'lasizda. Ashinga Mahamjon uka ham Alloh nasib qilsa, yaqin kunlarda chiqarib yuboramiz. Mana vaqti ham bo'lsa olursin. Shunday, shunday aytib biroz aytib qo'ymay, siz xalq uchun jon kuyuktiryapsiz. Arzon paket ancha-muncha qilib bermagan, ancha-muncha firmalar qilib bermagan paketlar siz qilib beryapsiz. Albatta. Mana Abu Dabilarga borib sayohat qildiraman deyapsiz. Uzbekistonga o'tmaydi. U yoqqa borib, yana Madina, Makkada ham sayohatlar qildiraman deyapsiz. Arzon paket bilan qolgan joylardagi ana luks paketlarni farqi yo'q menga deyapsiz. Isbotini ham qilib beryapsiz. Nima desam, endi nima qilish kerak yurtdoshlar, Hoji tog'am do'stlar, mana shu mehnatini qahrlagan holatda do'stlardan like bosib qo'yasizlar, mehmonlar. Like bosib qo'yish endi mutlaqo tekinu, savob bo'ladi do'stlar. Men like o'zim tushunmayman, lekin hozir sizlar like deganlar men ham like deyish. Yordam beradi like Hoji tog'am. Masalan, like bossa qaysi bir inson ishonchli firmani, arzon paket qilib yurgan odamlar bo'lsa, like bossa sheriklar ana shu odamlarga boradi-da, reklama bo'lib boradi. Mana shu arzon paket bordi. Yaxshi, Hoji tog'am, nima deb qolamiz endi? Menimcha hamma ma'lumotlar aytib o'tdik. Endi nima qiladi? Yurtimizda tinchligini tilab qolamiz. O'zbekiston vatanimiz tinch bo'lsin, doim porlab bo'lsin. Mana prezidentimizga ham rahmat, rahbarlarga ham rahmat. Shunday, shunday. Unchalik sharoit qilib berib, mana bor ekan, mana nevaralarini olib ketyapti, yaxshi ko'rishib, qizlar, meni qizim Qur'onni xatm qildi. Men borib bir o'ynatib kelay deb bizga murojaat chiqishyapti. Men nevara ko'rib oldim, nevaram bor, kelinim xursandchilik olib ketyapman deb. Bunaqa xursandchiliklarni sharoitga qilib bergan prezidentlarimizga ham rahmat. Yosh chegarasi yo'qmi, Hoji tog'a? Yosh chegarasi yo'qmi? Yosh chegarasi yo'q. Yosh chegarasi yo'q. Zagram pasportlari bo'lsa bo'ldi. Pasport olinadi bo'ldi. Pasportlari bo'lsa bo'ldi. Do'stlar, murojaat uchun telefon raqamlarini qoldirib qo'ygan akalar, Hoji tog'aning shaxsan o'zini do'stlar qo'l telefonlari bor, pastga yozib qo'yganman do'stlar, mana shu turgan nomerlari Hoji tog'aning shaxsan qo'l nomerlari. Telefonga telefon qilinglar, Telegramni saqlab qilinglar do'stlar, Telegramlari bor. Bitta Zagram pasportingiz bo'lsa, shuni tashib berasizlar Hoji tog'am o'sha bu yoqdan. Vizaga harakatni boshlaysiz. Vizaga 100 dollardan tashlasam, tashlasam asha deb aeroportga beramiz dedim. Men bizga yetib ketmaymiz 100 dollardan. Lekin vizani buni zakalat bermasa bo'lmaydi deganda ba'zilari qolib ketadiganlar ham bo'lib qoladi. Boshlang'ich 100 dollar tashlab bersin. Ha, 100 dollar tashlab qo'ysin pasporti bilan. Endi 100 dollar biz yemaymiz bu bo'ldi. 100 dollar bo'lsa qolgan 750 dollarini aeroportga beradi. Aeroportga beradi. Toshkentga berishadi. Shunday. Ha, bu endi zakalat ishonali bo'lib qoladi. Masalan, u Tojikistondan kelyapti, har biroq qolib ketgan yeri yo'q. Shunday. Endi yo'q yo'qqa joyga biroq odam edi, biroq bilamiz. Lekin haligi nima deydi, bizga ham ishonch bo'lib qoladi-da. Ishonch bo'lib qoladi. Tushunali. 5 ta, 6 ta, 4 ta odam birgalashib bo'lib, qarindosh do'stlar birga bormoqchi bo'lsa, aloqa qilsa, Hoji tog'a, sal yengillashtirib bering desa, sal kamitib beramiz, Hoji tog'a. Kamitiramiz. Gap yo'q, kamina qilib berasiz. Beramiz, jonim. Gap yo'q. Telefon nomeringiz bitta og'zaki aytib qo'yasizmi yurtdoshlarga? Aytsam bo'ladimi? Ha, bo'laveradi. Ha, 99 lik 781 90 69. Aha, yana bittasini ayting. Telefon nomerim 94 lik 94 lik 410 99
77. Tushundik. Mana shu nomerlaringizni ekranga yozib ham qo'yaman, ha? Tushunali. Uni xarlash bo'lyapti, do'stlar. Sizga ham rahmat kattakon. Yurtdoshlar uchun anchagina jon kuyuktirib gapirdingiz, mana do'stlar. Yosh katta bo'lsa ham, do'stlar, o'tirib mana do'stlarim o'zi do'stlar to'g'risi tirikchilik bozordan to'g'rilab qo'ygan. Ma'qul. To'g'rilab qo'ygan ma'qul. Tirikchilik moshina bozordan endi shunday bo'lsa ham arzon do'stlar paketlarni qilib qo'ygan. Mana bozordan oshinib, ishdan oshinib, kechki salqin do'stlar sizlarga o'tirib bozorni o'zidan sizlar uchun do'stlar manfaatli foydali video qildik. Sog' bo'lasizlar, ochiq tog'a. Duo qilib bering bitta musofirlarga. Auzubillahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Parvardigorim. Bu safarlarda, uzoq safarlarda yurgan barcha yurtdoshlarimizni Alloh safarlarini behatar qilgan. Mana bu janjal to'polonlar bo'lib turibdi. Bulardan panohingda asragin Allohim. Chiroyli daromadlar bilan oila a'zolarini oldiga qaytib kirsa nasib etgin. Duolarimiz ijobat qilgan. Hammalarimizni bir oila a'zolari deb butun O'zbekiston xalqini Allohim o'zingizning ibodatingizda qoyim yuradigan bandalardan qiling. Yomon ko'zlardan, yomonliklardan, odamlarni yomonlardan, shaytonchilarni yomonlarni yomonliklardan, dajjolning fitnalari, kasalliklardan, samoviy arozi balolardan o'zi panohida asrasin. Haqdor o'tganlarimizni, hammalarimizni o'tganlarimizni rahmati yog'sin. Allohim o'zingizning baytingga tavoq qilgan barcha mu'min musulmonlarni Allohim ibodat qilib borib Allohim tavob qilishlarini nasib aylagin. Payg'ambarimizning ravzalarini ziyorat bilan nasib aylagin. Va sallallohu ta'ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ahyori va sallama tasliman kasira rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar. Aytganingizga sabr.